O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 9-sentyabrdagi ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori talablarining ijrosini ta'minlash borasida Vazirlik jamoat xavfsizlik, jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi bo'linmalari, kinologiya bo'linmasi va uning quyi tizimlari tomonidan bir qator tashkiliy va amaliy chora-tadbirlar belgilandi. Surxondaryo viloyati Termiz tumani Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini hududida 5,5 gektar yer maydonida joylashgan xizmat itlari saqlanadigan pitomligiga veterinariya yo'nalishi talabalari uchun amaliyot darslari kinolog xodimlar tomonidan o'tib berildi. Bizlar Termiz agrotexnologiya va innovatsion rivojlanish institutida veterinariya yo'nalishi talabalarimiz. Surxondaryo viloyat kinologiya boshqarmasiga keldik. Bu yerda umumiy va maxsus dressirovkalar bilan bizlarni xizmat xodimlari tanishtirishdi. Bizlar amaliyot o'zimiz ko'zdan kechirdik. Bizlarga hozir yaxshigina amaliy ko'nikmalarga ega bo'ldik. Bilmagan narsalarimizni shu yerda bilib oldik. Bizda sayyor darsdan ko'p narsalarni oldik. Dars jarayonida kinolog xodimga xizmat davomida foydalanadigan jihozlar hamda jonivorlar sog'ligini nazorat qilish uchun kerakli dori-darmonlar bilan tanishtirildi. Shu bilan bir qatorda xodimlarga biriktirilgan xizmat itlari talaba yoshlar uchun ajoyib chiqishlari namoyish etdi. Chiqish davomida is qidiruv yo'nalishidagi jinoyatni topish, shu bilan birgalikda giyohvand moddalarni topishga o'rgatilgan itlar chiqishlari bo'lajak kinologlar xotirasida muhrlandi. Kinologiya bo'linmasida asosiy xizmat itlar bilan kunlik ish faoliyati olib boriladi. Shu talabalar keyinchalik shu xizmat itlariga mehr qo'yishi, itlar bilan ishlashi. Hozirgi kunda bizlarda xizmatda nemis ovcharkasi, sharqiy Yevropa ovcharkasi hamda belgiyskiy malinalar foydalanib kelinmoqda. Dars jarayonlari qizg'in davom etayotgan bir pallada veterinar shifokorining tibbiyot xonasi bilan ham tanishtirib o'tildi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollarga soha mutaxassislaridan atroflicha javoblar olishdi.